Assalomu alaykum onlayn reklama a'zolari. Sizlar bilan g'aybona yana bir bora uchrashib turganimdan nihoyatda xursandman. Bugungi temamiz yuz saramasi haqida suhbatlashamiz. Hozirgi kunda judayam shu yuz saramasi bilan bezovta bo'lib turgan bemorlarimiz judayam ko'plab bizga murojaat qilib turibdi. Yuzda qizilcha o'xshab yara sifat bo'lib, qurib, almas bilan deymizmi, lezva bilan tilgandek bo'lib, kesilganga o'xshab qon oqib turishlari ham uchrab turibdi. Shunaqa kasallar hammamiz bilamiz. Yuz saramasini kelib chiqqan holati sababi jigarda qanaqadir o'zgarish bo'lish evaziga yuz saramasiga olib keladi. Bizning Nur Aziz sog'lomlashtirish markazimizda tabiiy giyohlari, malham siroplari yordamida har qanday saramas kasalligi ham shifosi bor. Bemalol kelib lechina olib sog'ayishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, layklaringizni bosaveringlar. Qanchalik layk bosanglar, shunchalik savobga ega bo'lasizlar. Yuqoriga efirlarda aytib o'tganimdek, bitta tuya so'yib, 1000 ta ro'zadorga iftorlik bergan savobga qolasiz Allohning uyida. Shuning uchun layklaringizni bosaveringlar. Qanchalik layk bosanglar, ko'proq insonlar ko'rishga muvaffaq bo'ladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kelgusi efirlargacha deb tilab qolaman.